Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Alhamdulillah, o'tgan yilga Angliya davlatiga borib 6 oy ishlab, obratga qaytib kelgan mijozimiz Nozimjon Muhsinbek xudo xolasa bu yil yana chaqiryapti. Ko'z tomirlari ketdi, sentrga zapis qildi inshaalloh. Xudo xolasa Muhsinbek o'tgan yili 0 dan boshlab sentrgacha hamma hujjatlarni tayyorlab berganida borib 6 oy insonni ishlab, yana obratga qaytib keldi. Mana yana chaqiryapti. O'zingizni qanaqa bir taassurotlaringiz bor, qanaqa bir kayfiyatlaringiz qalay, bir Angliya sizga yoqdimi, haqiqatan daromad qiladigan davlat ekanmi, o'zingiz bir qanaqangi bir borib kelgan odamni og'zidan eshitgan boshqada, o'shaning uchun bir obunachilarimizga jivoy qanaqangi taassurotlaringiz bo'lsa, nima, qanaqa hammasini o'zingiz tushuntirib bersangiz. Assalomu alaykum hammaga. Angliya bizga juda yoqdi. Sharoitlari, yashash sharoitlari zo'r, oyliklar hamma zo'r. Xudo xolasa mana 2-yil mana shu Jalol akam orqali yana ketyapmiz. Nasib qilsa hammalaringizga borishni tilab qolamiz. Oyliklar juda zo'r. 2,5 ming, 3 mingdan topsa bo'ladi. Rossiyadan ko'ra yaxshi. Juda borsa bo'ladigan davlat. Stabilni 6 oyda o'pshi qancha pul topib keldingiz? Stabilni 14-15 ming dollar ishlab kelsa bo'ladi. 14-15 ming dollar ishlab kelsa bo'ladi. Ofiskalari bor, hamma yo'q. Kelganlardan keyin ofisdan puldan tashlab, necha pul tashlab berdi ofisdan? 2400 dollar. 2400 dollar, undan tashqari yana ofisdan pul. Angliyaga hamma borish nasib qilsin inshaalloh. Kelganlaringizdan keyin 2 oy ofisdan pul beriladi, bo'lib. Shu juda zo'r tomonlar, qulayliklari juda ko'p. Sharoit Sharoitlar zo'r. Karama, Yevrodon sharoit. O'zim borib, o'tgan yil o'sha Angliyaga borib, o'zim xabar olgan borgan edim. Birga o'sha choyxona oshlar qilib, maza qilib o'tirib, bir kun dam olib, keyin qolgan rejamiz bo'yicha ishimizga chiqib ketgan edim Londonga. Muhsinbeklar o'zim ko'rganman, haqiqatan ham chiqishgan. Yevrodon sharoitlari zo'r, ichkarida sharoitlar haqiqatan ham maqtashga arziydigan edi. O'zim ko'zim bilan ko'rib guvoh bo'lgan edim. Muhsinbek bilan yana Maxsud akam ham bor edi. Maxsud akam bilan bitta karavanda turishgan bular. Xudo xolasa hammaga Angliyaga borish nasib qilsin inshaalloh. Biz foydamiz tegayotganidan, jamiyatga, xalqqa foydamiz tegayotganidan xursandmiz. Sizlarning insonlar ko'pchiligiga sababchi bo'lib qolaylik inshaalloh. Biz noldan boshlab sentrgacha hamma hujjatlarni tayyorlab beramiz, sababini qilamiz. Rizqi bor odam inshaalloh borib chiroyli bo'lib o'sha o'ylagan niyatiga yetaveradi. Xudo xolasa sizni kelgusi ishlaringizni omad tilab qolaman. Har doim shunaqangi samimiy, kamtar, omadli inson bo'lib yuring. Allohim shunda doim shunaqa yaxshiliklar bilan siylasin. Inshaalloh foydamiz tegandan xursandmiz. Xudo xolasa kelgusi ishlaringizda omad tilab qolaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Inshaalloh Muhsinbekka o'xshab Angliyaga borish hammaga nasib qilsin. Biz foydamiz tegandan xursandmiz. Easy best of the best. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.